Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan juda ham yum shoq chiqadigan bo'lishga tayyorlaymiz. Bu bo'lishkani yoshligimizda ko'p yeganmiz, maktablarda va bog'chalarda ham, hattoki ko'chalarda sotishardi. Juda ham mazali bo'ladi. Idishimizga sut, suv soldim, drojda shakar solib, ustini yopib qo'yamiz. 20 tanga shunaqa oshadi. Agar oshmagan bo'lsa, ko'proq oshirsanglar bo'ladi ustini yopib. Va unga bitta tuxum soldim. Ikkinchi tuxumni faqat oqini soldim. Va ozgina yog' solib un solamiz, yumshoqqina qo'liga sal-sal yopishadigan xamir qora olamiz va ustini yopishdan oldin ozgina yog'lab yopsanglar osonroq bo'ladi. Un kamroq ishlatsanglar bo'lishkeli juda ham yumshoq chiqadi. Ustini yopib men 40 minut tindirdim. 40 minutdan keyin shunaqa zovlachalarga bo'lib dumaloq qolasizlar, listni pishirsanglar ham bo'ladi va yana ustini yopib qo'yamiz. Bu orada kroshka tayyorlab oldim. Sariyog', shakar, un solib kroshka qolasizlar, ustiga kerak bo'ladi. Va haliga olib qo'ygan ikkinchi tuxum sarig'ini sut bilan aralashtirib ustiga suraveramiz va haligi tayyorlab olgan kroshkalarimizni ustiga sepib chiqamiz. Shuna qilib va qizib turgan 180 gradusda 20-25 minut ichida pishib chiqadi. Mana juda ham yumshoq, ishib kattagina bo'lib chiqadi. Xolisanglar maydaroq zuvalachalar qilsanglar bo'ladi. Men kattaroq qildim. Juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Bolajonlaringizga ham qilib bersanglar maza qilib yeb olishadi. Hammaga yoqimli ishtaha.